ichki siyosati o'ta rasvo hozir rasvo deganda haqorat ma'nosi aytmayapman juda qiyin vaziyat turkiyada dollar to'qqiz e, liraga chiqib ketdi bir dollar to'rt lira edi to'qqiz lira ikki yarim barobarga chiqib ketyapti e, vaziyat juda qaltis saylovlar yaqin bu vaziyatda o'zini o'zi o'ldirganlar ko'payib ketdi turkiyada dunyoda narko narkotika savdosida o'ntalikka kirdi turkiya istanbul uchtalikda turibdi butun dunyo bo'yicha kolumbiya degan joydan kolumbiya degan joydan to'rt tonnali to'qqiz yuz kilogram kokayin narkotikni eng qimmati kokain hisoblanadi kokain kemaga yuklab turib izmirga qarab e yo'lga tushganda kolumbiya politsiyasi ushladi uni ushlab mana dedi biz buni ushladik bu dedi endi uni grafikka turadiku qayerga ketayotgani u ketayotganda shat chapga o'ngga burib ketadigan narsa emas u to'g'ri boradigan narsa mana dedi bu dedi izmirga izmir, e, i̇zmir, e, i̇zmir e limoniga borayotgandi bu dedi to'rt tonna to'qqiz yuz kilogram bilasizmi uni bir grammi yuz dollar turadi bir grammi yuz dollar turadi kokainni milliardlar haqida gap milliard bu problemаlarda xalq nima qilayotgundi joniga tegib hukumatga qarshi muammo qilayotgundi rajab toyib erdog'an chiqib turib falastin bizni jonimiz quddus bizni jonimiz o izroil san terror tashkilotisan biror dona o'q otayotgani yo'q ozarbayjon qarabog'da borib yordam berdi ihola bilan urdi to'g'rimi birorta iho borayotgani yo'q izrailga bizdagi bolalar mandan kelib so'rayapti anaqaga borsak bo'ladimi ko'zi och ocho oy. siyosiy o'yin ha sandan ko'ra man e, e, man ham tashvishim bor man ham shuni o'ylab turibman e, va iymonim komil quddus qolajak g'alaba bo'ladi xilofat o'sha yerda o'rnaydi eng oxirgi xilofat o'sha joyda o'rnaydi butun dunyoga adolatni quddusdan tarqatiladi imom maxdiy o'sha yerga tushadi o'sha joyda dajjolni o'ldirishadi bu iymonimiz komil qur'oni karim payg'ambar alayhissalotu vassalomga nima dedi va o'sha majmain dedi dedia agar xohlasak hammani hidoyatli qilib qo'yardik a demak bu ishlarni kim qilyapti ekan alloh taolo qilyapti imtihon qilyapti vala takun minal jahilin deyapti alloh taolo payg'ambarimizga johillardan bo'lma deyapti san ularni majburlab qilolmaysan bu zulmlar bunga o'xshagan hodisalar ularni azobini ko'paytirish uchun bo'ladi va bizga imtihon uchun bo'ladi bu imtihonda aqlni ishlatishimiz kerak voqea hodisalarni siyosiy voqealarni bilishimiz kerak hop izrailga borib uramiz deyapti anavi <laughs> suriyada o'tirib olgan bechora bolachalar qanaqa qilib urasan go'ronni tepaligiga bitta o'q ok otib ok ko'rchi bizni ahmoq deb o'ylayapti ular lekin afsuslar bo'lsin ahmoqlar bor ichimizda hozir bu gaplarimizdan go'yo bizni falastinga e, yordam berishlikka qarshi gapiryapti degan ma'no chiqarishga urinishadi bular o haligi sigaret cheksa tora sinadimi degan savolga o'xshaydi bu gap qanaqasiga man o'sha falastinliklarga yordam uchun aytyapman buni biz musulmonlarga o'sha hiylaga aldanmasligimiz uchun aytyapmiz demak urushlarni umumiy ma'nosi siyosiy <laughs> <laughs> hozirgi kunda chalkashib ketgan izrail qachon to'xtaydi bilasiz rusiya xitoy olmaguncha janjal tugamaydi amerika amerika izrailni tarafini olib bayonot berdi xitoy falastinni tarafini olib bayonot berdi arab davlatlari hammasi og'ziga qa talqon solib oolgan xitoy nimaga falastin tarafini oldi nima deb o'ylaysizibihn <laughs> amerika izrailni tarafini olgani uchun Dostum ne düşmanı düşmanımdır. Kabile de iş görüyor. Yok ki düşmanımın düşmanı dostumdur. Bu eğer Falastinli <laughs> tarafına alış İslami manada insan parvarlık manası bu Dardımız Falastin'deki dardımızdan kemmez. Uygurların halatı Falastin'den ağır. Ben itip koyayım. ağır Uygurların demak siyosiy o'yinlar bu yerdagi yosh yigitlarimizni qoni qaynagan bolalarni boshini aylantirishyapti xolos siz bilan biz bularga to'g'ri tushuntirishimiz kerak halastinni o'zidan bir birodarimiz borda o'sha yerda yashaydi 's alastin fus dubayga reyslardio'sha urush boshlanganidan keyin a oilasi bilan ishini tashlab yaxshi biznesni tashlab himoauchun keldi endi ularga aytilyapti ko'ngil so'rash manosda holatda biz borsak bo'ladimi birodar yordamga desak aayapi samimiy javob berapdi yo'q bizni aholimiz o'zi himoyaga o'zi yetadi chekkada musulmonlarni aralashi qaytagi holatni sarar beradi zarar beradi kerak emas kelmanglarsh fuqarolarni o'zi apt uni obitta anaqani aytguvdim muqimiyni bir baytini muqimiyni bir bayti bor mulki hindu marudan kelsam topardim e'tibor shul erur aybim muqimi mardumi farg'onaman degan balki chetdan o hindistondan yoki ki, marvdan kelib gapirganimda odamlar e'tiborga olardi chetdan kelganku bu buni <laughs> <laughs> bu gapi chetd meni gapimni olmayapsizlar aybim farg'onalikman degan shunaqa bo'lyaptida bu gapni biz gapirsak eshitishmayapti hmm. y ya eshityapti aksarodam eshitmagan bechoralarga aytyapman man meni shaxsiy gapim emaski bu buni o'rganib tahlil qilib tagiga yetib borib siyosiy vaziyatdan kelib chiqib voy san borsang ana terror tashkiloti keldi deyish uchun bahona ularga siz o'zingizni kimligingizni ifoda qil olmay qolasiz man eshitmasman yo eshit bu deydi eshit mana keldi deydi ibrohim muvahid degan tashkilot <muchas> keldi <muchas> deydi qanaqa qilib oqlaysiz o'zizi siznibambit qilib tashlab bo'lgan bu uslub bu o'shaning uchun eng javobgar bo'ladigan nuqtamiz duo qilmasak oldin duo qilishimiz kerak alloh musrat bersin ularga va iymonimiz shubhaga bormaslik kerak ibn arat roziyallohu anhu makkada payg'ambar alayhissalomga kelib aytgana zulm kuchayib ketdi duobad qiling bularni payg'ambarimizga qo'pol qilib aytganda yo'l ko'rsatmoqchi endi haqli o'ta qattiq qiynalib ketganda duo qiling haqlariga bularni zolimlarni biz haqmizku deganda payg'ambarimiz nima deganlar qattiq jahl bilan aytganlar shakdamisan yo habbob deganlar shak qilyapsanmi islomni g'alabasiga şey, deganlar o'sha jazavaga tushayotgan mana musulmonlar xor bo'lib ketdi deyotganlar qalbida shubhasi bor islomni g'alabasidan shubhasi bor islom hech qachon xor bo'lmaydi musulmonlar hech qachon xor bo'lmaydi hech qachon mumkin emas izzat ollohniki rasulniki mo'minniki modomiki mo'minmiz biz azizmiz hech qachon xor bo'lmaymiz islom xor bo'ldi deyayotganlar boshqa millat aytmoqchi bo'lgan gapni gapirib qo'yyapti hizbut tahr aytyapti musulmonlar xor bo'ldi san xorsan musulmon xor bo'lmaydi hech qachon hech qachon xor bo'lmaydi musulmon holatida va allohning g'alabasiga shubhasi bor odam aytadi uni shubha yo'q albatta g'alaba qozonadi albatta quddus g'alaba qiladi bunga shubha yo'q